Do'stlar, sevgi quruq o'zi bo'lsa, u qiziqish bo'ladi. Sevgini yonida hurmat bo'lsa, haqiqiy sevgi bo'ladi. Sevgi hurmat bilan sevgi. Sevgini yonida hurmat bo'lsa, u vafo bilan davom etadi. Vafo o'sha hurmatni ta'minlab turadi. Hurmatini yo'qotsa, sevaman deyishligi quruq gap, yolg'on. Shuning uchun Mahbubiyni bir gapi bor. Sevgan Alloh uchun sevgandaydi. Sevilgan Alloh uchun sevilgandaydi. Sevgan ko'r, sevilgan nonko'r bo'lmasidi. Do'stlar, sevgi quruq o'zi bo'lsa, u qiziqish bo'ladi. Sevgini yonida hurmat bo'lsa, haqiqiy sevgi bo'ladi. Sevgi hurmat bilan sevgi. Sevgini yonida hurmat bo'lsa, u vafo bilan davom etadi. Vafo o'sha hurmatni ta'minlab turadi. Hurmatini yo'qotsa, sevaman deyishligi quruq gap, yolg'on. Shuning uchun Mahbubiyni bir gapi bor. Sevgan Alloh uchun sevgandaydi. Sevilgan Alloh uchun sevilgandaydi. Sevgan ko'r, sevilgan nonko'r bo'lmasidi.